hazrati odam alayhissalom quyidagicha tavba qildilar zaminga tushib nima deb boshladilar va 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 bihamdika tabarakasmuka taala jadduka la la ilaha robbi inni fa innahu illa ant ana bizlar namozga kirganda sano bilan kiramizku hazrati odam zaminga tushganda go'yoki yer yuziga hazrati odam namoz uchun tushdilar dedilar ya rob dedilar men o'z nafsimga zulm qildim jabr ustam qildim agar o'zing meni gunohimni kechirmasang ahvolim harob kechirgin men deb iltijo qildilar abdulloh ibn abbos anhu aytadilar hazrati odam yer yuziga tushganlaridan keyin alloh taologa quyidagicha rozo aytdilar yo rob alam ey olloh o'zing meni yaratmadingmi alloh shunday dedi yo rob alam fi ruhi min ruhik menga o'zing ruhu nafs solmadingmi alloh shunday dedi yo rob alam rahmatuka ey robbim sening rahmating marhamating lutfing ehsoning g'azabingdan oshib tushmadimi ya'ni rahmating oldiga g'azabing hech narsa emas shundoqmi alloh shunday dedi alam <coughs> yo rob o'zing meni jannatga istiqomat qildirmadingmi o'zing menga jannatga joy bermadingmi alloh hammasiga shundoq dedi demak o'zing yaratding o'zing rahmating marhamatingni g'olib qilding o'zing menga jannatdan joy berding falima ahra u jannatdan meni nima uchun quva solding nima uchun chiqarding nega jannatdan meni chiqarding deb odam alayhissalom so'raydiyotganda alloh nima dedi beshu gunohing sababli gunohingning shumligi seni urdi odam alayhissalom dedilar lavututuui antaha agar men tavba qilsam meni qaytib jannatga qaytarasanmi qolabala olloh aytdi qaytaraman dedi agar tavba qilsang albatta seni jannatga qaytaraman fataba taba alloh taolo odam alayhissalomni qilgan tavbasini qabul qildi odam alayhissalotu vassalomni tavbasini ijobat qildi bu yerda oyati karimada adamu min robbihi kalimatin fataba innahu rahim hazrati odam robbilaridan tavba qilishni o'rgandilar va darhol tavba qildilar alloh tavbalarini qabul qilguvchi marhamatli zot